Ey, o'rtog'im bilan men ko'chada, tushundingmi? Xohlagan paytim boraman uyga, xo'jayinchilik qilma menga. Asabim buzma, bo'ldi. Молодцы! Ketdi barim bo'lsa jigarim. Молодец, repetitsiya zo'r chiqdi. Endi telefonda haqiqatdan shu gaplarni aytasan, tushundingmi? Qara, hozir telefon qilasan. "Men erkakman bu xonadonda" deysan. "Men aytganim aytgan, deganim degan bo'ladi" deysan, tushundingmi? Sen erkaksan, xohlagan payt uyingga borasan. Давай, telefon qil. Men erkakman, aytaman. Qil telefon. Alo! Ya uyga ketayotgan ishim. Yur, tashlab qo'y uyga.